Dada, qayerdan kelyapsan? Ko'chadan. Ichdingmi? Yo'q, macham yo'q. Ichdingmi yo'qmi? To'g'risini ayt. Yo'q, ichmadim. Hamsoya, tez uya. Pajar. Hamsoya, bu yana nima qildi? Buni ichgan yo ichmaganligini bilish kerak. O'zimiz usul qo'llash kerak. Avo. Hamsoya, bu ichmaganmi deyman. Yo'q, ichganmi qalbim sezyapti mani. Boshqa usul qo'llaymiz. Hamsoya, o'zi bu qaysi usul bu? Bu ichgan bo'lsa og'zi qusadi. Shuning uchun boshini aylantiramiz buni. Hamsoya, bachangiz ichmaganmi deyman. Yo'q, ichganda bu ichgan. Jonima tegdi. Ko'nglim sezyapti mani. Bo'lmasa urib ko'ramiz. Zarba kuchini his qilmasa ichgan bo'ladi. His qilsa ichmagan bo'ladi. Kim birinchi boshlaydi? Man Boshlang. Qanday hamsoya? zarbani his qildi. Ha, bachangiz ichmabdi. Yo'q, ichgan bu. Qalbim sezyapti baribir. Oxirgi usul qoldi. Ichgan dedimmi size? Hamsoya, yomon topdingiz, geniysiz, ey, professorsiz, ey. Aroq bilan nos aralashtirsa odam o'yladi ana shunday. Gezulan kafe restoran papaning.